Assalomu alaykum. Bugun dunyodagi eng katta kitob furush sayt Amazon.com platformasi haqida gaplashamiz. Do'stlarim so'raydi, Amazon.com ga kitob joylash qiyin emasmi deb. Men doim aytib kelganman, Amazon.com ga kitob qo'yish bu juda ham oson. Faqat sizda biroz o'quv, sabr, toqat bo'lsa kifoya. Va albatta, sizda ana shu kitob ham bo'lishi kerak qo'yish uchun, ya'ni tarjima qilingan tayyor kitob bo'lishi shart. Men 2019-yilda Galaktikada bir kun nomli kitobimni tarjima qilib ingliz tiliga. Uni 20-yili Amazon.com platformasiga joylaganman. Mana uni saytdan ham ko'rish mumkin. Kitobim saytda mavjud. Buni ham elektron shaklda, ham bosma shaklda sotib olish mumkin. O'zimni kitobimni Amazon.com'dan buyurtma qilib sotib olganman. Mualliflarga juda ham katta chegirma beradi va uni sotib olganingizdan so'ng o'sha Amerikadan qanchadir muddatda yetib keladi. Mana bu yerda yozib qo'yilgan Amerika Qo'shma Shtatlari, Illinois shtati, 20-yil. Barcha kitob matba talablari asosida nashr qilingan kitob. Avvalambor siz kitob muallifi bo'lishingiz kerak va bu kitob ingliz tiliga tarjima bo'lgan bo'lishi shart. To'g'ri, boshqa tillar ham mavjud. Amazon.com adashmasam 7 tilda kitoblari qabul qiladi. Bu aksariyati o'sha jahon tillari. U yerda masalan rus tili yo'q. Tabiiy o'zbek tili yo'q. Tarjima qilgandan keyingi bosqich bu siz Amazon Komda sotuvchi sifatida o'z profilingizni ochishingiz kerak. Profil ochish xuddi biror bir ijtimoiy tarmoq uchun profil ochishdek gap, ortiqcha rasmiyatchiligi yo'q. Lekin agar siz biror bir narsa bu yerda sotmoqchi bo'lsangiz, qo'shimcha hujjatlar taqdim qilishingiz kerak bo'ladi. Bulardan eng muhimi xalqaro to'lovlar uchun viza kartasi, viza yoki Mastercard. 2020-yilda men o'sha o'zimizni banklardan viza karta olgandim, lekin Amazon O'zbekistonning viza kartasini qabul qilmagan. Hozir bilmayman, hozir qabul qilishi mumkindir balki, chunki Mastercardlar ham ochilyapti. Men Pioneer kom orqali o'sha elektron shaklda Mastercard ochganman. Keyin hisob raqamingizni aynan Amazon.com dagi platformaga ulashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz har qanday sotgan tovaringizdan tushgan foyda mana shu hisob raqamiga kelib tushadi. Va undan keyingi qiladigan ish bu soliq deklaratsiyasi, soliq shartnomasi. Bu adashmasam Amerika Qo'shma Shtatlarini soliq qonunchiligiga ko'ra siz maxsus o'sha hujjatga imzo qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bu ham onlayn tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni siz o'zingiz sotgan tovarlardan tushgan daromadni bir qismini soliq sifatida to'lashingiz kerak bo'ladi. Va bu jarayonlardan o'tasiz. O'tganingizdan keyin yana bir muhim va qiyinroq bo'lgan holat bu kitobni dizayn qilish. Amazon kitob uchun aniq shartlar qo'ygan, ya'ni bir nechta formatdagi kitobni qabul qiladi, bichimdagi, ya'ni bu bichimlar mana ko'rib turibsiz, mana bu odatda O'zbekistonda chiqadigan kitoblarni bichimi. Mana bu esa xalqaro bichim, bu juda ham 9ga 9 deyiladigan bichim, bu ham juda ommabop. Men aynan shu bichimni tanlaganman. Sizga Amazon bir nechta variantlarni beradi. Agar sizning kitobingiz tayyor, mana bunday muqovalangan, muqovalar dizayni yoki o'sha PDF shaklda professional dizayner tomonidan sahifalangan kitobingiz bo'lsa, ana shu holatda o'sha maxsus
O profilingizdagi maxsus yo'riqnomani to'ldirayotganda mana shu kitobni yuklashingiz mumkin. Agar sizda dizayner bilan hamkorlik bo'lmagan bo'lsa, Amazon.com sizga o'sha kitob muqovasi yasash uchun yoki kitobni matnini sahifalash uchun o'zini elektron dasturlarni taqdim qiladi. Bemalol onlayn tarzda ana shu dasturlardan foydalanib, siz kitobingizni dizayn qilishingiz va mana shunday chiroyli bichimga keltirishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, muqova qilganda Amazon o'zi bir nechta o'zini muqovalarni taklif qiladi. Bunaqa illyustratsiyali muqova bo'lmaydi bu. Oddiy muqova bo'ladi. Lekin bu ko'proq o'sha ilmiy kitoblar bo'ladigan bo'lsa, publitsistik qandaydir asarlar bo'ladigan bo'lsa, alohida mana bunday illyustratsiyalar shart emas. Amazon bergan variantlarni o'zi sizni qoniqtirishi mumkin. Lekin badiiy kitob bo'ladigan bo'lsa, uni albatta rassom va dizaynerlar bilan hamkorlikda o'zingiz muqova tayyorlaysiz. Xullas, kitobingizni tayyorlaysiz, ya'ni siz bu jarayonda xuddi noshirdek ishlaysiz. Ham muharrir bo'lasiz, ham musahhih bo'lasiz, ham dizayner bo'lasiz. Mana shu jarayonlardan o'tganingizdan so'ng kitobni narxini belgilaysiz. Amazon.com kitobni narxini erkin tanlashingizga imkon beradi. Qanchalik kitobni baholamang, lekin Amazon o'zini aniq foizdagi ulushini oladi. Elektron kitoblar uchun ulushi kamroq, lekin mana bu bosma nashrlar uchun ulushi ko'proq Amazon'ni, chunki buning uchun Amazon nima deydi, qog'oz ishlatadi, bo'yoq ishlatadi, xarajati bor. Xo'p, men o'zimning kitobimni masalan $10 deb belgilaganman. Xo'p, agar mana shu kitobni men Amazon.com dan sotib olmoqchi bo'lsam, yetib kelishi bilan taxminan 45-50 dollarga tushadi. Kitobni narxidan ko'ra uni yetib kelishi yo'l xarajatlari qimmatroq. O'zimman O'zbekistondan turib elektron kitob sotib olishni imkoni yo'q. Negadir Amazon elektron kitob sotish imkonini yaratmagan O'zbekiston uchun, faqat mana shunday bosma shakldagi kitoblarni sotib olish mumkin. Kitobni, xo'p, narxini belgilaymiz. Narxini belgilaganimizdan keyin 35%, 15% o'zini ulushi bor. Amazon mana shu ulushni ham ulushga roziligingizni bildirasiz va kitobingiz taxminan 78 soat davomida ko'rib chiqiladi. Sayt siyosatiga, umuman saytni talablariga zid bo'lmasa, kitobingiz e'lon qilinadi. Agar e'lon qilinmasa, nima uchun e'lon qilinmaganligi haqida sizga elektron pochtangizga batafsil ma'lumot yetib keladi va siz ana shu xatoliklarni tuzatganingizdan so'ng kitobingizni qayta e'lon qilishingiz mumkin. Endi doim aytaman, Amazon.com bu judayam katta bozor, bu dengiz emas, bu okean. Bu yerda bir kitobni qo'yib, uni mashhur qilish, uni sotish noreal deb bilaman men, judayam qiyin. O'z-o'zidan sotilishi, bu Amazon.com ga kitob qo'yganimdan keyin mana shu mualliflarning guruhlari bor, forumlari bor, ana shu forumlarga ham qiziqib kirib boraman. Bilasizmi, mualliflar judayam katta reklama uchun pul ajratishadi. Mualliflar, turli noshirlik firmalari, kompaniyalari katta pul ajratibgina mana shu bir kitobni mashhur qiladi. Bu alohida bir san'at, alohida bir nima deydi, jarayon, uni bosqichlari bor. Bunga yaxshigina pul sarflash kerak. Agar kitob o'shanda yaxshi bo'lsa, reklama o'zini oqlaydi. Lekin men sifatsiz kitobga reklama uchun pul sarflamang, u mashhur bo'la olmaydi. Mana shu yulduzchalar ko'payish kerak.
Mana shu yulduzchalar ko'payish kerak. Menda masalan 5 ta o'quvchi 5 yulduz qo'ygan. Albatta kitobim kamchiliklardan xoli emas. Tarjima bilan bog'liq turli muammolar bor. Mana shu muammolarni kun sayin, oy sayin bartaraf qilib boryapman va kitobingiz yana bitta muhim omilni aytishim kerak. Kitobingiz tahrir qilinganingizdan keyin qayta e'lon qilishingiz mumkin. Bu yangitdan emas. Aynan o'sha tahrir variantini, o'sha faylni almashtirib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Kitobni birinchi o'sha yuklagan paytingizda Amazon sizga imkoniyat beradi kitobni mashhur qilish uchun. Masalan, bu imkoniyatlardan bittasi kitobni tekinga reklama qilish va sotish. Sotish emas, tarqatish. Ya'ni sizni kitobingizni Amazon.com foydalanuvchilari tekinga ma'lum bir muddat oralig'ida tekinga yuklab olishi mumkin elektron shaklda va yuklab olgan kitoblarni o'qib unga munosabat bildirishlari mumkin. Bu yulduzcha shaklda bo'lishi mumkin va yoki mana bunday munosabatlar shaklida bo'lishi ham mumkin. Agar munosabatlar sizda ko'p bo'lsa va munosabatlarni aksariyati yaxshi bo'lsa, yaxshi munosabat bo'lsa va men mana shu forumlar orqali bildim, agar mana bunday yulduzchalar 100 tadan ortiq odam tomonidan qo'yilgan bo'lsa va mana bunday tavsiya ma'nosidagi o'sha munosabatlar ham bir 50-60 ta atrofida bo'lsa, bu kitob o'z-o'zidan sotuvi yaxshilanib ketadi. Birinchidan Amazon.com bu kitobni o'z-o'zidan tizim xuddi anu boshqa platformalar kabi o'z-o'zidan yuqoriga olib chiqadi. Hozir milliardlab kitob ichida qayerdadir turibdi-da bu kitob. Lekin mana shu yulduzchalar ko'paygan sari reyting yoshgan kitoblar yuqoriga chiqib boraveradi. Foydalanuvchilar ko'zi tushadigan joyga chiqib boraveradi. Aytmoqchi bo'lganim, demak, kitob qo'ygandan keyin buni o'sha reklamasiga ham harakat qilish kerak bo'ladi. Bilmadim, endi masalan ochiq aytaman, men kitobim ko'p sotilmagan. Asosan elektron sotildi. Sotilgan qog'oz variantida mana bunday kitob shaklida mana bunday kitob shaklida 20 ta 30 ta atrofida sotilgan xolos. Qolgani elektron shaklda va eng katta qismi o'sha aksiyalar orqali tekinga tarqatilgan qismi. U 300-400 ta atrofida, demak, tekinga tarqatilgan va bu tekin tarqatilishi o'sha planshetga yuklab olaveradi, uni o'qidimi yo'qmi hech kim bilmaydi. Shunaqa vaziyat. Endi har kim ham o'qigan kitobiga mana bunday otsif munosabat bildira olmaydi. Chunki buni ham talablari bor. Sinalgan, tajribali, nima deydi, Amazonni doimiy xaridorlarigina munosabat bildirishi mumkin ekan. Oxirgi 2-3 oyda biror bir tovar sotib olgan bo'lish kerak degan o'zini shartlari ham bor. Ya'ni siz kitobingizni qo'ydingizda tanishlaringizni ishga solib, hammani ishga solib, mana bunday o'tsifni sun'iy ravishda ko'paytira olmaysiz. U o'shanaqa munosabat bildiradigan odamlar uchun Amazon mana shuni oldini olish uchun turli cheklovlar qo'yib tashlagan. Bu xullas sun'iy ravishda ko'paytirish juda ham qiyin va juda ham ko'p mehnatni va pulni sarflaydi. O'shaning uchun ko'pchilik mualliflar bu yo'ldan bormaydi. Imkon qadar o'sha o'zi kitobini yaxshiligiga ishonsa, mana shu reklama orqali, oddiy omma uchun reklama orqali kitobini mashhur qilishga harakat qiladi va haqiqiy o'qigan kitobxonlarni munosabati alohida belgilanadi. Mana bunday to'g'risi inglizchani bilmayman. Mana bu o'sha sinalgan o'quvchi degan belgisi ham bo'ladi. Menda masalan ana shunday o'quvchilar bitta xolos. Mana shunday sinalgan o'quvchining belgisi bo'lsa,
Bu kitobni o'quvchilari ham ko'payib, ko'payib boraveradi. Xo'p, yana nima demoqchiman? Bir vaqtning o'zida o'nlab, yuzlab kitoblarni yuklasangiz bo'ladi Amazon.com'ga. Qaytarib aytaman, bu qiyin emas. Sizda o'quv bo'lishi kerak. Harakat qilaman. O'sha video ostiga mana shu bosqichlarni kitob joylash, umuman o'sha Payoneer elektron kartasini ochish jarayonlarini bosqichma bosqich ko'rsatib bergan biror bir linkni qo'yishga harakat qilaman. E'tiboringlar uchun rahmat.